Assalomu alaykum, do'stlar, yaqinlar. Sog'misizlar, salomatmisizlar? Yana ishlarimiz davom ettirib, xudo xohlasa, mikserlarimiz ham bor arendaga. Bugungi kunda bir darvozamiz bor, do'stlar, yaqinlar, yana tayyor. Eni 260, balandligi 270, high-tech uskunalar o'tilgan. Shu darvozamiz tayyor turibdi. Sotiladi. Kelishilgan narxda, xudo xohlasa, do'stlar, yaqinlar. Bir gapni ochiq, mijozimiz заказ beradi bu darvozani. Gapni ochiq, pulni yetirib bera olmadi, shunga turibdi bu. Ko'rib, качество larni ko'rasizlar, puli kelishilgan narxda beriladi. Hammani ishlarini omad, ishlarimiz davom etib turibdi. Bugun, xudo xohlasa, bir ikki eshiklarni qo'yamiz, olib borib joylashtiramiz. Yana usta shu yerda. Nasib etsa, bugun bir ikki ishlarni qo'yamiz. Ko'rib borasizlar. Shu darvozamiz kelishilgan narxda sotiladi, do'stlar, xudo xohlasa. Eni 260, baland 270, high-tech usulda o'tilgan. Puli kelishilgan narxda. Telefon nomerlarimiz 773 26 93lik.